aziz dindoshlar bizni millatchalik bizni xalqchalik tasamuh ya'ni samohatli bag'ri keng xalq kam bizni ota bobolarimizdan mana shu oyat amal qilinib bag'ri kenglik kirilib bizgacha o'tib ketgan buning uchun bir necha misol keltiraman bizni shunday ajdodlarimiz bo'lganki o'rislarni boshqalarni bolasini yetim deb olib kelib boqqan o'risni bolasi demagan bizni millat bir qancha millat bilan yashar ekan yahudiy bo'lsa ham nasroniy bo'lsa ham uydagi taomidan e, olib chiqib bergan kambag'al bo'lsa o'lib ketsin bu bizni xudoni xudo demayapti demagan bugun shu narsa davom etyaptii mana g'arbda yashayotgan musulmonlar falonchi cho'kib ketayotgan ekan borib qutqaribdi deb rasmini ko'ryapsizlar falonchi yonib ketayotgan ekan shu olovga kirib shu insonni qutqarib chiqibdi deb haligi sovg'alar berayotganini ko'rasizlar hatto shundoqlarini eshitasizlar suvga cho'kayotgan ekan shuni borib qutqaraman deb o'zi o'libdi deganini eshitasizlar kim o'sha şey? kim o'sha şey? musulmon g'arbda kunda kunora eshitasizlar musulmonlar g'arbda yashayotgan faqirlarga nima qilibdi ovqat tarqatibdi masjiddan joy beribdi musulmonlar birlashib pul yig'ib bitta g'ayridinni operatsiyasiga pul yig'ib berishibdi eshityapsizlarmi eshitasizlar kim qilyapti shuni musulmon aytsa bo'ladiku u deb bag'ri keng insoniylik lekin buni aksini eshitmaysiz milliondan bitta eshitib qolishingiz mumkin u ham adashib qolgan bo'lishi mumkin nasoralar musulmonlarni mehmon qilibdi deganini eshitganmisiz nasoralar musulmonlarni bugungi bo'layotgan jangda qutqaribdi deganini eshitganmisiz yoki boshqa din vakillarini eshitasiz milliondan bitta eshitasiz lekin buning aksi milliondan bitta qilmasligi mumkin to'qqiz yuz ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizta musulmon qo'ldan kelguncha kim bo'lishidan qat'iy nazar yordam qiladi hozir ko'chaga chiqsangiz bir qari kampir boshqa millat boshqa din egasi qo'lida yuki bilan o'tolmayotgan bo'lsa rahmingiz kelib ketadimi shuni qo'ldan ushlab yerga o'tkazib qo'yasiz u siz uchun qarindosh ham emas hesh ham emas dindosh ham emas hech kim emas lekin inson deysiz yordam qilasiz avtobusda o'tirganda yoshi bir keksani ko'rib homilador ayolni ko'rib yoki ayol kishini ko'rib yoki bir bemor kishini ko'rib o'rnidan turib o'zini o'rnini beradigan inson kim musulmon g'arbga boring ham shu musulmon bizda ham shu musulmon atayin videoga olyapti solishtirish uchun ularda u narsa yo'q mana shundoy o'tiraveradi o'zini uyquga solib mana shunday o'tiraveradi nimader ekan ular bilasizlarmi qari bo'lsa ayb mandamider ekan man qari qilmaganmanku derkan qarang homilador bo'lsa manda aybman u bola uniki bo'ladi ertaga tug'sa kasal bo'lsa man kasal qilibmanmi u o'zi kasalda yashaversin dera mehr muruvvat bag'ri kenglik yo'q u bizda bor azizlar u musulmonlarda u fosiq bo'lsa ham namoz o'qimaydigan musulmon bo'lsa ham musulmonlikka da'vo qilsa shu insonni qiynalganini ko'rganda albatta unga yordam qiliyuboradi ana shuni dinimizdagi bag'ri kenglik deydi taassufki bugun musulmon g'ayri musulmonlarga yordam qilish targ'ib qilib turilgan bir vaqtda musulmon musulmonni kofir deb o'ldirishligi endi bu uyat bu qarang bizni ajdodlarimiz musulmon bo'lib g'ayrii musulmon bo'lsa ertaga o'zi javob beradi deb yaxshilik qilgan bo'lsayu shunga targ'ib qilgan bo'lsayu lekin bitta dinda qur'onni ilohiy kitobimiz islomni dinimiz deb turib ikkita musulmon bir birini kofir deb sani qorning halol sani o'ldirib ham bo'laveradi deyishlik bu ayb endi bugun alloh asrasin so'zim xotimasida aytmoqchi bo'lgan narsam shu alloh taolo qur'oni karimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida yahud va nasoro va boshqa din vakillari bilan chiroyli muomala qilishlikni modomiki ular bizga zarar yetkazmasa biz ularga zarar qilmasligimizni uqtirgan lekin oyatning davomi ham borda o'sha şey, nasroniysi bo'ladimi yahudiysi bo'ladimi boshqasi bo'ladimi musulmonga zarar yetkazar ekan yo' bizni dinimiz bag'ri keng bo'lgin deb turmaydi himoya qiladi o'zini lekin teginmayotgani borib tegmaydi ularga o'xshab aziyat az bermayaptimi bo'ldi musulmon kishi g'o'l bo'lmaydi go'l bo'lmaydi musulmon musulmon modomiki diniga adovat qilinsa musulmon millatiga adovat qilinsa musulmon yurtiga adovat qilinsa endi yani, u turadi u shaxdan unda bag'ri kenglik yo'q ba'zilar aytadida sizlar bag'ri keng deganda de. de ja yo'q bag'ri keng bor narsa qur'onda lekin shu bag'ri kengligingizdan foydalanib sizni ustingizdan kulmoqchi bo'lsa sizga ziyon yetkazmoqchi bo'lsa endi yani biz ham nima qilamiz o'rnimizni bilamiz kerak bo'lsa har xil ishlar bilan ularga qarshi tura olamiz chunki biz bosiladigan shaxs emasmiz al islamu yalu la yula lu islom oliydir hech qachon undan boshqa narsa oliy bo'la olmaydi alloh barchalarimizni hidoyatni mustahkam qilsin yashar ekanmiz ushbu qisqa bu borada juda ko'p gapirish mumkin lekin man yuqorida aytganimdek shu oyatning mazmun mohiyatini qalbimizga jao qilib hayotda amal qilib ibrat bo'lib man yuqorida ko'p misollarni keltirolmadim mana turistlarni olib yurgan taksistlar moshinasida qolib ketgan mulkini olib borib berib islomga kirgani qancha to'g'rimi ha misol sani tillang qolib ketibdi puling qolib ketibdi deb o'sha şey borgan гостиниsiga olib borib beryapti u nasroniymi boshqa haligilar aytyapti nimaga olib qo'yavermadi buni olib ketavermadi man topolmasligim mumkin ediku demak bularning dini haq din ekan deb islomga kiryapti olloh shu hayotda bir qancha g'ayri dinni bizning amalimiz ilmimiz hatti harakatimiz bilan islomga kirishini alloh bizga nasib qilsin واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رحمه الله